Adabiyot Gulşanı. Assalomu alaykum. Badiiy adabiyot haqidagi bilganlari yoniga yana yangilarini qo'shishga qiziquvchi muhtaram tinglovchilar. Adabiyot gulshaniga xush kelibsiz. Adabiy tur janrlari va badiiy adabiyotning mohiyati, uning jamiyatdagi o'rni va vazifalari kabi masalalar yuzasidan saboq beruvchi dasturimiz yana havo mavjlarida. Dastur taqdimoti bilan studiyada Ma'murjon Abdiyev. Qadrli muxlislar, bugungi eshitirishimiz orqali siz Alisher Navoiy nomidagi Toshkent Davlat O'zbek tili va adabiyoti universiteti professori, filologiya fanlari doktori Marg'uba Abdullayeva suhbatidan bahramand bo'lasiz. Marhamat. Sinkretizm davri adabiyoti haqida gapirganda, dastavval sinkretizm tushunchasi haqida to'xtalib o'tish o'rinli. Umuman adabiyotshunoslikda, poetika ilmida tarixiy asarlarning o'rnini belgilashda, adabiy turlardagi an'anaviylik va sinkretizmni janrlar aro difuziyani aniqlashda mana shu sinkretizm davri adabiyoti muhim o'rin tutadi. Poetik hodisalar, janr o'zgaruvchanligi, janrning obrazga, syujetga, kompozitsiyaga ta'siri, kanonik o'zgarishga turtki berishi bilan yuzaga keladi. Sinkretizm atamasining ma'nosini to'liq ochishdan oldin uning etimologik kelib chiqishini aniqlash zarurati mavjud. Shu ma'noda aytishimiz mumkinki, bu yunon tilidan kelib chiqqan so'z bo'lib, u uchta so'zning birlashuvidan tashkil topgan. Ya'ni sinkretismos sen bu yerda endi bilan deb tarjima qilish mumkin, kriti sinonim, ta'limot yoki tizim degan ma'noni anglatuvchi ismo qo'shimchasidan iborat. Demak, bu uning etimologik lug'aviy ma'nosini anglatadigan bo'lsa, umumiy mohiyat jihatidan bu tushuncha nimani ifodalaydi? Sinkretizm bu turli xil ta'limotlar, madaniyatlarni uyg'unlashtirish, aralashtirish, o'zaro bog'lashdan iborat bo'lgan madaniy tipdagi konformatsiya bo'lib, u yerda har birining muhim mezonlari saqlab qolishga intiladi. Ya'ni turli madaniyatlar, adabiyotlar, adabiy tur va janrlarning o'zaro bog'lanishi uyg'unlashuvidir. Demak, mana shundan xulosa qilib aytishimiz mumkinki, sinkretizm davri adabiyoti bu turli xalqlardagi madaniyatlarning, adabiy jarayonlarning, adabiy syujetlarning, adabiy tur va janrlarning o'zaro uyg'unlikdagi rivojlanishi jarayoni deb aytishimiz mumkin. Ustoz, sinkretizm davri adabiyotida epik janrlarning o'zaro birikib ketish hodisasi haqida ham to'xtalib o'tsangiz. Sinkretizm davri adabiyotida biz endi adabiyotshunoslik nuqtai nazaridan, poetika ilmi nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak, sintetizm hodisasi muhim ahamiyatga ega. Sintetizm bu epik janrlarning o'zaro birikib ketish hodisasi. Sinkretizm faqat badiiy asarlarga xos bo'lmay, balki o'sha mumtoz adabiyotga xos bo'lgan jihatlar, tarixiy asarlar poetikasiga xos jihatlarni ham o'zida aks ettiradi. Shuningdek, adabiy tarixiy asarlarda bir janr ichida sintezlash orqali ertak, masalan, afsona, rivoyat, hikoyat, naql, xalq dostonlariga xos bo'lgan ijod etish an'anasi mavjudligini ko'rsatadi. Bunday holatda sintetizm jarayonida janr kanonizatsiyasiga xos ikki tizim ko'zga tashlanadi. Birinchisi, turli janr va janr komponentlarining yagona bir janr doirasida mujassamlanishi. Ikkinchisi, bir yoki bir necha janr namunalari bir asar tarkibiga birikuvi natijasida yangi janrning maydonga kelishi bilan belgilanadi. Tarixiy asarlarni kuzatishimiz natijasida mana shu hodisani zikrda, ya'ni sintetizmning ikkinchi ko'rinishi, ya'ni yangi bir adabiy shakl deymizmi, adabiy janr deymizmi, xos bo'lgan xususiyat borligini ko'rdik. Chunki unda, masalan, bitta tarixiy asarni, masalan, To'rt ulus tarixi asarini oladigan bo'lsak, unda Og'izxon zikri bor va mana shu Og'izxon zikri Og'izxonning tug'ilishidan to hayotining oxirigacha bo'lgan voqealarni qamrab oladi va unda Og'izxonga tegishli bo'lgan turli xil tarixiy voqealar hikoyat tarzida, rivoyat tarzida va Og'izxonni tilidan aytilgan so'zlar naql tarzida ifoda etilgan. Demak, yozma tarixiy adabiy asarlarda muallif o'z adabiy estetik g'oyasini amalga oshirish maqsadida xalq og'zaki ijod an'analaridan, afsonalardan, rivoyatlardan, hikoyat, naql va ertaklardan samarali
foydalanganligini ko'rishimiz mumkin. Va bir tarixiy shaxsni tasvirlash, u haqda xabar berish, tarixiy ma'lumotni eslatish, dalillash maqsadida voqelikni badiiy ifodalovchi, demak, zikrni asos qilib olganligi va har bitta tarixiy shaxsning alohida zikrini berganligini ko'rishimiz mumkin. Mana shu tarixiy asarlardagi tarixiy shaxslarning zikri ham bu sinkretizm davri adabiyotining o'ziga xos namunasi sifatida qaralishi mumkin. Sujetlar ko'chishi va almashinuv hodisasi yuzasidan ham ma'lumot bersangiz. Biz bilamizki, sinkretizm davrida sujetlar ko'chishi va almashinuv hodisasi juda ko'p holatlarda uchraydi. Mana shuning natijasida keyinchalik adabiyotshunoslikda an'anaviylik, izdoshlik va vorisiylik masalalari ham yuzaga keldi. Aynan sujet haqida tarixiy poetikaning asoschilaridan biri bo'lgan Veselovskiy shunday fikr bildiradi. Tarixiy poetikaga endigina asos solingan paytda o'sha tarixiy poetikaning predmetini ma'lum bir darajada qaror topgan deb hisoblash mumkin. Tarixiy poetikada poetik tamoyillar, usullar va shakllarning evolyutsiyasi bilan ish ko'riladi deb yozadi. Chunki har qanday syujet yoki motiv davrlar o'tishi bilan shakllanish, tadrijiy rivojlanib boradi va bu sinkretizm davri materiallariga tayangan holda tarixiy poetikani predmetini aniqlashga xizmat qiladi degan fikrlarni bildirib o'tgan. Demak, bu fikrlarda ham jon bor. Bizda bugun poetika ilmida syujetlar ko'chishi, ya'ni poetik o'zlashtirish hodisasi degan tushuncha bor. Bu ham sinkretizm davri adabiyotidan yuzaga kelgan. Nima uchun? Chunki turli, masalan, agar biz turkiy xalqlarni oladigan bo'lsak, shu turkiy xalqlarda, masalan, qozoq, qirg'iz, o'zbek, turk yoki Ozarbayjon, masalan, xalqlari bo'ladi, tillari yoki xalqlari adabiyotini oladigan bo'lsak, mana shu turkiy xalqlar adabiyotida doimiy ko'chib yurgan syujetlar bor, an'anaviy motivlar bor va ular davrdan davrga poetik o'zlashtirish hodisasi orqali ko'chib kelgan. Poetik o'zlashtirish hodisasi dastlab nechanchi asrlarda qaysi xalq adabiyotida namoyon bo'lgan? Poetik o'zlashtirish hodisasi bu dastlab arab adabiyoti poetikasida 9-10 asrlarda paydo bo'lgan. O'rta asr arab filologlari poetik o'zlashtirishga e'tibor qaratadi va shu orqali adabiyotda shakl va mazmun uyg'unligiga e'tibor bera boshlaydilar. Asli estetik izlanish, adabiyotni estetikaga bog'lash ana shu poetik o'zlashtirishda ham namoyon bo'lgan. Ammo arab adabiyoti tarixini tadqiq qilgan olimlar hali poetik o'zlashtirishni to'liq baholay olmagan. Ya'ni poetik o'zlashtirish bu arab adabiyotida adabiy hodisa sifatida arab tilida sariqa va axs terminlari bilan yuritilib kelgan. Sariqa so'zini agar lug'aviy ma'nosiga e'tibor beradigan bo'lsak, u o'g'irlik, ya'ni talon-taroj qilish ma'nolarini bildiradi. Axs so'zi esa olish, tortib olish ma'nolarini ifodalaydi. Ya'ni poetik o'zlashtirish arab tilidagi sariqa va axs terminlari orqali ifodalangan. Bu termin ma'nosiga ko'ra, demak, bugungi kunda ko'p ishlatilayotgan yunoncha plagiat so'ziga juda yaqin keladi. Yunonchada plagiat odamlarni, ya'ni adabiyotni o'g'risi ma'nolarini ifodalab kelgan. Ustoz, shu o'rinda savol tug'iladi. Bu sariqa va aqsi yunoncha tildan olingan plagiat, ya'ni o'g'irlik, talon-taroj qilish bo'lsa, bu poetik o'zlashtirish ijobiy hodisami yoki salbiy? Bu muammoli vaziyatga turli davrlarda adabiyotshunoslar, poetika ilmini mutaxassislari turlicha yondashib munosabat bildirilgan. Bugungi kunga kelib esa biz aytishimiz mumkinki, o'sha poetik o'zlashtirish albatta adabiy hodisa sifatida qaralish kerak. Ya'ni sinkretizm davri adabiyotidan boshlangan bu hodisa juda ko'p poetika ilmini hodisalarini tekshirishda muhim ahamiyat kasb etgan. Masalan, olaylik Sharq og'zaki va yozma adabiyotida keng tarqalgan Yusuf qissasi. Yusuf va Zulayho ostonlari, butun olam tufon afsonasi, ya'ni Shumer adabiyotida Musoning ibtido kitobida yoki qissasi Rabg'uziyda Qissasul Anbiyo asarlarida juda ko'p marotaba takrorlangan va tilga olib kelingan. Tarqalishi va har bir xalq adabiyotidan ikkinchisiga ko'chishi salbiy ma'nodagi o'sha plagiatlik hodisasi emas, balki poetik o'zlashtirish hodisasi sifatida baholanishi to'g'ri bo'ladi. Chunki har bir davrga tegishli bo'lgan syujetlar keyingi davr qayta takrorlanayotgan paytda shu ijodkorning ijodiy laboratoriyasida qaytadan ishlanadi. Unga o'z davriga moslashish hodisalari bo'ladi va ijodkorning dunyoqarashi va menidan kelib chiqqan holda ma'lum bir syujetga o'zgartirishlar kiritiladi. Hattoki obrazlar qayta ishlanishi mumkin, lekin nomlarida va syujetlarida an'anaviy motivlar deyarli saqlanib qoladi. Mana shu nuqtai nazardan aytishimiz mumkinki, poetik o'zlashtirish hodisasi umuman sinkretizm davri adabiyoti uchun ham keyingi davr adabiyoti
uchun ham ijobiy adabiy hodisa sifatida qaralishi kerak. Chunki u ijodkorning meni bilan, dunyo qarashi bilan, o'z davriga moslashishi bilan va uning ijodiy laboratoriyasida qaytadan ishlanishi va bu syujetga qayta yangi ma'no berishi va bu ma'noni o'z tili bilan ifoda etishi bilan farqlanib turadi va bu ijobiy hodisa sifatida albatta qaralishi kerak. Masalan, olaylik Yusuf va Zulayho qissalarini, umuman syujetlarini paydo bo'lishida dastlab Yusuf haqida qissalar paydo bo'lgan. Zulayho obrazi va Zulayho haqidagi syujetlar keyinchalik adabiyotga kirib kelgan. Demak, Yusuf qissasining paydo bo'lishi va keyinchalik Zulayho obrazi va Zulayho bilan bog'liq bo'lgan syujetlarni paydo bo'lishida mana shu sinkretizm davri adabiyoti, ya'ni turli xalqlarning va adabiyotlarning adabiy jarayondagi syujetlarni o'zaro ko'chishi, ya'ni almashish hodisalari va unga qo'shimcha yangiliklar kiritib borishi bu syujetning yuksak darajada keyingi davr adabiyotiga va avlodlarga yetib kelishini ta'minlagan deb aytishimiz mumkin. Umuman olganda, o'rta asr arab filolog olimlarida 9-chi asrda yashagan filolog Abu Tammonning o'sha sariqa haqidagi fikrlari muhim ahamiyatga ega. U aytadiki, mana shu poetik o'zlashtirishni sariqani aytadiki, agar o'zlashtirilayotgan syujet deydi yoki o'zlashtirilayotgan ma'noga agar ijodkor o'z davriga kelib qo'shimcha ma'no bersa, agar uni she'r deb oladigan bo'lsak, shoirning she'ridagi ma'noni aniqlashtirishga agar xizmat qilsa, bunda o'zidan oldingi shoir sababli u aniqlanishga muhtoj bo'lmasa, shoirning sariqasi kechirarli bo'ladi, ya'ni u ijobiy hodisa sifatida qaralish kerak degan fikrlari muhim ahamiyatga ega. Umuman olganda, mumtoz adabiyotda Navoiyning Hayratul Abror dostonida ham sariqa va axs haqida fikr bildirilgan. Ya'ni sariqa va axs qaysidir ma'noda poetika ilmi nuqtai nazaridan ijobiy hodisa sifatida yondashilgan. Bundan xulosa qilib aytishimiz mumkinki, agar ijodkor o'zlashtirayotgan ma'noga qo'shimcha ma'no kiritsa, ijodiy qayta ishlasa, poetik o'zlashtirish adabiy hodisa sifatida baholanishi kerak. Ustoz, sinkretizm davri adabiyotida poetik o'zlashtirish, syujetlar ko'chishi an'anaviylik hodisalarining ahamiyati qay darajada? Umuman olganda, tarixiy poetikada sinkretizm davri adabiyotida mana shu poetik o'zlashtirish, syujetlar ko'chishi, an'anaviylik hodisalari muhim ahamiyatga ega. Va bu adabiy turlar o'rtasida ham, adabiy syujetlar o'rtasida ham, adabiy janrlar o'rtasida ham kechishi mumkin. Shu uchun sinkretizm davri adabiyoti juda keng qamrovli tushuncha. O'zbek adabiyotshunosligi bo'yicha bu borada juda kam tadqiqotlar olib borilgan. Bizning taniqli olimlarimizdan filologiya fanlari doktori professor Nasimxo Rahmonovning tarixiy poetikaga oid bo'lgan qarashlarida ma'lum bir ma'noda tadqiq etilgan va yana taniqli olimlarimizdan Uzoq Jo'raqulovning ilmiy tadqiqotlarida ham sinkretizm davri adabiyoti haqida ilmiy tahliliy ma'lumotlar uchraydi. Va bu mavzu, ya'ni sinkretizm davri adabiyotini ilmiy jihatdan tadqiq etish muhim ahamiyatga ega va adabiyotshunoslikda bu borada yangi tadqiqotlar qilinish zarurati mavjud. Marg'ub opa, biz va tinglovchilarga bergan ma'lumotlaringiz uchun sizdan minnatdormiz. Rahmat. Muhtaram tinglovchilar, eslatib o'tamiz, studiyamizning bugungi mehmoni Alisher Navoiy nomidagi Toshkent Davlat O'zbek tili va adabiyoti universiteti professori, filologiya fanlari doktori Marg'uba Abdullayeva bo'ldi. Adabiyotni seving va adab bilan atrofga ezgulik ulashingga eshitirishimizni yakunlaymiz. Hurmat bilan boshlovchi Ma'murjon Abdiyev. Adabiyot Gulshani.